hujjatimda har xil psixologik kasalliklar yozilib, qalbakilashtirilgan. U yerda men hech qaysi bilan urushmaganman, hech qanaqa holat, suitsid holatlari ko'rsatmagan. Komissiya kirganimda siz sog'lomsiz, siz ishlaysiz degan odamlar meni orqamdan bunday qalbaki hujjat qilib zaxiraga bo'shatilgan. Men shuncha yil qilgan xizmatimga rahmatingiz shumi? Bunaqa kasalligi yo'q, soppa sog' degan xulosani beryapti. Qanday qilib harbiy xizmatchini o'rniga birorta bir shaxs qo'l qo'yib uni nomini rasmiylashtirish mumkin? Bizlar kimga ishonishimiz kerak? Davlat organlarigami yoki oddiy fuqarolargami? Kimga kerak bu qo'lni mana ishdan olib tashlash? Bormagan muassasa, bormagan organ, tashkilot hech qayer qolmadi. Va buni kerak emas buyumni uloqtiriladi. Sog'lig'im bo'yicha jismoniy jihatdan, bilim jihatdan o'zim ishonganman va harakat qilganman. Xuddi yosh bola chaqaloqni allaganday aqdan baqqa badan aqqa jo'natishi. O'zim organ sohibi bo'lganimga o'zim or qilyapman. Qani haqiqat, qani adolat? Men zaxiradagi ofitser kapitan Shamshiyev, Raymjon Rustamovich. Bu video murojaatimni yo'llashimdan maqsad men Mudofa vazirligi, Milliy xavfsizlik xodimlari, Bosh prokuratura va yuqori turuvchi qo'mondonlarga yo'llamoqchiman. O'tgan sayki video murojaatimni natijasiga qaraganda meni yolg'on ta'sir qilib aldashmoqdilar. Birinchidan, video murojaatimni boshlashdan oldin quyidagi savollar bilan boshlamoqchiman. Masalan, harbiy xizmatchi xizmat o'tash davrida mazasi qochsa, har xil tan jarohati olganda harbiy xizmatchini ta'tilga jo'natiladimi yoki uni tibbiy muassasaga jo'natiladimi? Ikkinchidan, harbiy xizmatchi zaxiraga chiqayotganda uni o'rniga o'zi qo'yadimi, uni o'rniga yoki boshqa odamlar hujjatlarini imzolab qalbakilashtiriladi va ayrim mansabdor shaxslar oldingi turgan hujjatlarini yo'q qilib yo'qotiladimi yoki harbiy xizmatchini shuncha yil ishlagan hujjatlari o'z ishchi jildiga turadimi? 2015 yildan beri zaxiraga bo'shatilib hujjatlar rasmiylashtirilgan va o'shandan beri na pensiya, na ish, na hujjatimda har xil psixologik kasalliklar yozilib, qalbakilashtirilgan. Bormagan joyim, bormagan murojaat qilmagan organ muassasada xodimlar hech kim qolmadi. Meni hujjatlarimni na bironta ko'ryapti, na aniq qilinyapti. Mana oxirgi murojaatimni yo'llaganimda Adliya vazirligi tomonidan Bosh prokuraturaga o'tkazildi. Bosh prokuraturani ko'rsatmasiga asosan Mudofaa vazirligi ular tomonidan qalbakilashtirilgan hujjatlarni menga taqdim etilyapti. Bu asosan Mudofaa vazirining buyrug'iga asosan, lekin shunday savol turibdiki, hujjat davomida mana svidetelstvo balasi 225p 2015 yil 3 sentyabrdagi hujjatga asosan mana zaxiraga bo'shatilyapti. Bu hujjatga men ko'rsatib o'tyapman. O'tgan safar ham video murojaatimda ko'rsatib o'tganman. Bir necha xatolar bu yerda yozib qo'yibdi. U uyida mazasi qochdi. Meni birinchidan uyida emas. Ish paytida ish faoliyatimda mazam qochganligi va meni ta'tilga jo'natib yuborganligini aytib o'tganman. Ikkinchidan doktor yozyapti. O'z og'zi bilan oilaviy mojaro bo'lib mazasi qochdi dedi. Men o'z onam bilan, oilam bilan mojaro qilmas. Ish vaqtida ish holatimda mazam qochdi va shu holatda uyga yetib keldim. Uyga jo'natib yuborildi. Bu yerga yana professor Alimov tasdiqladi deyapti. Professor Alimov oldiga borganimda u odam menga bunaqa diagnoz qo'ymaganman deyapti. I va'da har xilcha aktlar bor deyapti. Bu aktlarni men ko'rmaganimman va aniq qilganimam yo'q. Mana 2 oy davomida gospitalga yotgan bo'lsa, guvohlarim ham bir yotgan bemorlar bor. O'shalardan ham tilxat, hamma narsalarni oldim. U yerda men hech qaysi bilan urushmaganman, hech qanaqa holat, suitsid holatlari ko'rsatmagan. Bu hujjatni qalbakilab menga ko'rsatmasdan tasdiqlab, shu hujjatga asosan meni zaxiraga bo'shatganlar. A menga komissiya kirganimda siz sog'lomsiz, siz ishlaysiz degan odamlar meni orqamdan bunday qalbaki hujjat qilib zaxiraga bo'shatilgan. Men yoshligimdan harbiy bo'laman deb qiziqib, shug'ullanib, intilib, o'qib, o'qishni bitirib, ishlab o'z vatan uchun yuqori natijalarga erishib harakat qilsam-u qani haqiqat, qani adolat? Mani bir bahona tuhmatlar bilan, ig'volar bilan, har xil qog'ozlar bilan chetga uloqtirsalar, yolg'on ma'lumotlarni berib meni zaxiraga bo'shatib yuborib, na ish, na xizmat,
Hech narsasiz qoldirsin. Qani haqiqat, qani adolat? Men shuncha yil qilgan xizmatimga rahmatingiz shumi? Mani yana bitta hujjatim. Professor Alimov tasdiqladi deyapti. Professor Alimovning oldiga borganimda u respublika tibbiyot ruhiy kasallar shifoxonasiga yotqizyaptida 426 tibbiy bayonotni ko'chirma asosida menga unaqa kasalligi yo'q, soppa sog' degan xulosani beryapti. Bundan doktor ko'rsatyapti, 200 pul professor Alimov tasdiqladim deyapti. Xuddi shu o'sha doktor professor bu kasallikni rad etyapti. 2019 yil Mudofa vazirligi shu qog'ozni olganimdan keyin men sudga murojaat qildim. Toshkent Shahristanskiy sudga murojaat qildim. Bu sudga men hech kimni ustidan yozganim yo'qman, shikoyat qilganim yo'qman. Prosta o'z kasalligimni tekshiringlar, men ishlamoqchiman dedim. Orqasidan qilingan hujjatlarni yopish uchun har xil buyruqlar bilan aloqa qilyapti. Hozir qilgan video murojaatimdagi Adliya vazirligi tomonidan chiqarildi, lekin sud, prokuratura hamma tomonidan 2019 sizning ishingiz bo'yicha ish yopilgan deya. Prokuror bilan, bosh prokuror bilan gaplashganimda qanaqa ish meni ishim yopildi. Siz shunaqa shikoyat yozgansiz. To'g'ri, men o'sha paytda hech kim ustidan shikoyat yozgan yo'qman. Lekin men hozir hech kimni ustidan emas, men imeni mana bu doktorni ustidan qilingan noto'g'ri tuhmatlar uchun yozmoqchiman. Deganimda to'g'ri, siz qilishingiz uchun, yozishingiz uchun birinchi 2019 yildagi sudni qarorini oldirishingiz kerak. U sudni qarorida siz mumkin emas, unday qilinmagan. Lekin men boya berganimda boshdi. Qanday qilib harbiy xizmatchini o'rniga birorta bir shaxs qo'l qo'yib, uni nomini rasmiylashtirish mumkin? Bizlar kimga ishonishimiz kerak? Davlat organlarigami yoki oddiy fuqarolargami? Davlat organlari birovni nomida rasmiylashtirib hujjatni soxtalashtirsa-yu bemalol xizmat qilaversa, oddiy fuqaro masalan birovni undiga bir noto'g'ri anoq qilsin, tuhmat qilsin, birdan qamasa, bu organ sohiblari bitta shaxsning hayotini buzib, qalbaki rasmiylashtirib bemalol faoliyati zvanalari oshib xizmat qilaversa-yu yana unga hech qanaqa chora ko'rilmasa, qani haqiqat, qani adolat? Men tushunmayapman. Nima uchun men qanday xato qildim? Bir O'zbekiston Respublikasiga xiyonat qildimmi? Yo bir chegaradan bir yugut qizdimmi? Soxta dokument tayyorladimmi? Men shuncha yil qilgan halol ishlagan narsamni qanaqa prinsipga asosan meni bunaqa holatlar yuz berganiga tushunmayapman. Qani adolat? Qani haqiqat? Bu kimga kerak? Kimga kerak bo'lib qoldi mana ishdan olib tashlash. Boya aytganimda professor Alimovning hujjati to'g'ri berildi, sud qarorini aytdim. Undan tashqari yana bir holatni men ko'rsatib o'tayapman. Mudofa ishlar bo'limi tomoniga mana hujjatim 2015 yil 27 dekabr kuni kelib tushyapti. Lekin men fuqaro, mana hujjatim Samarqand viloyat Kattaqo'rg'on shahar mudofa ishlar bo'limiga kelib tushib, kitobga registratsiya bo'lyapti, lekin menga 2016 yil 17 mart kunigacha hujjating kelmagan, hujjating yo'q deb allashyapti. Bu kimga kerak bo'ldi? Shuncha kun. Men hozir Mudofaa vazirligiga borib murojaat qilsam, siz nimaga o'sha paytda murojaat qilmadingiz? Harbiy xizmatchi uni ustidan noto'g'ri diagnoz qo'yilganini bilsa, harbiy xizmatchi o'sha paytda o'ziga murojaat qilsa, bu hech qanaqa to'siqsiz qayta ko'rib qo'yilar ekan. Lekin qaysidir mansabdor shaxslarni buyrug'iga komandasi yuqori turgan komandasiga asosan mana hujjatimni menga bildirmayaptilar-da 2016 yil 17 mart kuni aytishyapti. O'shanda ham hujjatni orqasida bir necha muhrlar bilan tasdiqlangan, qo'lga berilmasin, ko'chirilmasin va maxfiy holatda saqlansin degan holatda berilyapti. Men mudofa ishlar bo'limiga kiryapman. Mudofa ishlar bo'limiga men hujjatimni beraman, borishim kerak desam, ko'chirish mumkin emas, qo'lga berish mumkin emas. Bu hujjatni olganimcha ham yana bir 2 oy vaqtim ketdi. Shundan keyin doktorga borib murojaat qilsam, sudga boring, boshqa yoqqa boring. Yoqqa borib anaqa qilayotgan bo'lsam, mana sizlar aytib o'tganlaringizdek, mana sud qaroriga aytyaptilar-ku. 2018 qurollik tinchlik va urush davridagi O'zbekiston Respublikasining 40-76 buyrug'iga asosan
va sog'lig'ini saqlash Milliy gvardiya Favqulodda vaziyat Davlat xavfsizlik ichki ishlar va sog'liqni saqlash vazirligining 2003 qarori bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi tinchlik urush davridagi nizomning 36-bandiga avval tibbiy komissiya yoki harbiy tibbiy komissiya tomonidan mazkur nizom 4-bob keltirilgan kasalliklar jismoniy nusxa jadvali ayrim hollari FE yuqori toifadagi tayinlangan shaxslar takror tibbiy o'tkazilmaydi deb ko'rsatilyapti. Lekin shu tibbiy ko'rsatmani berayotgan shaxslar har bitta fuqaro, harbiy xizmatchiga bildiruv berib, unga shunaqa kasallik qo'yilishi aytilishi kerakmi yoki uni kerak emas buyumni uloqtirilishi kerak? Va u kasallikni men 1 yildan keyin eshitibmanda 6 oydan keyin murojaat etsam, siz nidir 1 oyda chiqib murojaat qilganingizda sizga qayta ko'rib qo'yardi. Norozi bo'lsangiz, men qadam 1 oy ichida qo'yaman. Bu hujjatlar menga 6 oydan keyin tanishtirilyapti-ku. Men nima asosda murojaat qilishim kerak? Vot bunga yozib qo'ygan bir 3 xil ana muhrlar bilan qo'lga berilmasin, zaxira ko'paytirilmasin va maxfiy holatda saqlansin deyilyapti. Men bu holatda qanday qilib hujjatimni qo'limga olaman, qanday qilib shikoyat ariza yoza olaman? Men 2015 va 2016 yillardan beri hozirgi kunga qadar bormagan muassasa, bormagan organ, tashkilot hech qayer qolmadi. Nechta advokatlar bilan uchrashyapman. Lekin hammasi bitta gap. Siz kechikkansiz, vaqt o'tkazgansiz. Qanday vaqt o'tkazmaslik mumkinki? Menga hujjatlarim yo'q, qo'limda hech narsam yo'q. Men shuncha yil vatanga xizmat qilib, intilib, harakat qilib, rivojlantirib ishlaymanu va buni kerak emas buyumni uloqtirilaman. Menga qilinayotgan rahmati shumi? Va hozir men ne to'lga o'zimni Ertaga men bolalarimni kelajagini ham hayotini nuqta qo'yib, men shuning uchun chopayapmanki, shuning uchun harakat qilyapman. Chunki meni ko'nglim toza va pok, qo'rqadigan joyim yo'q. Sog'lig'im bo'yicha ham, jismoniy jihatdan, bilim jihatdan ham o'zimga ishonganman va harakat qilganman. Qanchasi tashkilotga men ariza shikoyatimni aytishim shartki, meni murojaatim ko'rib chiqilishi kerak. Men hozir bu O'zbekistonga shuncha yil ishlaganim va shuncha yil jon kuydirganim O'zim organ sohibi bo'lganimga o'zim or qilyapman. Chunki bizani qanday desam ekan, ishlagan paytingiz zo'rsan, hozir seni na bir kirgizishadi, na o'sha davlat muassasasiga borsa hurmat qilishadi. Kuting, o'qiling. Xuddi yosh bola chaqaloqda aldaganday, aqdan baqqa badan aqqa jo'natishyapti. Telefon qilsa, murojaat qilsa olmaydi va qaysi tashkilot borki huquqni, inson huquqlarini himoya qilib, o'sha huquqlarga asosan har bir fuqaroni arizasi, shikoyati o'rganib chiqiladi. Mana o'tgan safar video murojaatimni chiqardim. Video murojaatim chiqqandan keyin bo'ldi, video murojaat chiqarmanglar, hal qilamiz deyildi. Qani o'sha narsa? Mana bu O'tgan safarga video murojaatim men sentyabr oyida chiqargan edim. Sentyabr oyidan beri men 6-7 oy o'tib ketyapti. Na o'shandan beri na bir harakat, na bir anovi, na men murojaatimni o'rganib chiqilyapti. Bosh prokuraturadan xat keldi, Adliya vazirdan xat kelyapti. Lekin xuddi o'sha xatda bitta narsa. Siz 2019 yildagi sudni qarorini oldirishingiz kerak. Yoki mudofaa vazirini mana shu byuroga, prezidentlar mahkamasi mana shu byuroga asosan Lekin men o'sha qarorga umuman noloyiq kasalliklar yozilgan, tuhmat yozilgan. Men o'sha shikoyatimni kimga aytishim kerak? Kimga murojaat qilishim kerak? O'sha birinchi shikoyatimni menga tuhmat, kasallik qo'yilganligi haqida isbotlay olmayapman. 426 buyruq tibbiy bayonnomaga asosan sog'lom deb beryapti. Bunaqa kasal bo'lmagansa, qani haqiqat? Men shu narsani talab qilamanki, bu muammolarni va yechimini topishga yo'l topasizlar degan umiddaman. Lekin topilmasa, men ijtimoiy tarmoqqa murojaat etishdan to'xtamayman. Meni telefon raqami 94 285 66 78.